bor. Assalomu alaykum ushbu muborak xonadonga kelgan aziz mehmonlar, aka-ukalar, shuhrat. Biz ham bu xonadonga baxt, saodat, osoyishtalar tilaymiz. Mana Ahrorjon aka tuyg'ilishyapti, lekin ertaga ham bo'ladi to'y. Xudo xolasa ertaga ham shu yerda biz. Yuragimizdagi, qalbimizdagi bor yaxshi niyatlarni mana shu mahallaga, to'yxonalarga izhor etamiz. 2 yosh baxtli, saodatli bo'lsin. Shu xonadonni bitta qarshicha qo'yamiz, akalar, xonadonni hurmati. Nodirjon, shoirjon, tanam qimir etmaydi. Osmon to'la havolar, faqat menga yetmaydi. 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 Aha, kim bo'lar edi? Qashqadaryo patoyra. Nodirjon, shoirjon, qanam qilar etmaydi. Peshonamni Osmon to'la havolar, faqat menga yetmaydi. Osmon to'la havolar, faqat menga yetmaydi. Bas. Nodirjon, shoirjon, tanam qimir Osmon to'la havolar, faqat menga yetmaydi. Osmon to'la havolar, faqat menga yetmaydi. Nodirjon, shoirjon, tanam qimir etmaydi. Osmon to'la havolar, faqat menga yetmaydi. Osmon to'la havolar, faqat menga yetmaydi.